Muhtaram muhlislar, turfa olamsizga Mobius, Uzmobile, Ucell, Beeline kompaniyalarining megabayt kodlarini taklif qiladi. Endilikda siz O'zbekistonning barcha hududida 30 kun amal qiladigan megabayt kodlarini xarid qilishingiz mumkin. Ekrandagi rasmlarni screenshot qilgan holda mazkur xizmatlardan foydalaning. Qaytgancha kodlarni xarid qilish uchun hisobingizda ko'rsatilgan summadan kamida 1000 so'm ortiq bo'lish kerak. Assalomu alaykum, hurmatli muxlis. Siz bilan har doimgidek o'zining hali siz eshitib ulgurmagan sensatsiyaga aylanishi mumkin bo'lgan mavzular ila siz sevgan va siz kutgan kanal turfolar. Mazkur sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga Buxoroning so'nggi hukmdori sanalmış Amir Olimxonning vasiyatnomasini to'liq variantini taqdim qilamiz. Marhamat. Tarix yana sizga muntazir. Eslatib o'tamiz, qadrdon muxlis, hozir biz sizga o'qib beradigan vasiyatnomaga umuman yangi so'z qo'shmadik. Uni Amir Said Olimxon qanday yozgan bo'lsa, shunday o'qiymiz. Aynan shu sababdan ham undagi ayrim so'zlar sizga yengillik va tushunarsiz bo'lishi mumkin. Demak, boshladik. Bismillahir Rahmonir Rahim. Kullu nafsin zoiqatul maft. Dunyo fonidur va hech kimga vafo va baqosi yo'qdir. Va kullu shayu husolikun illo va chihihidan o'zga barcha xudoning bandalarini o'lim pistirmada kutadi. Bu ojiz bir qancha muddatdan beri bemor va kasalvandman. Bu haqiqatga e'tibor berdimki, hayot bir amonatdir va istaymanmi, istamaymanmi, uni Parvardigori loyazolga topshirish kerak. Binobarin bu mavqeda bir kishini o'rnimga tayinlashimga lozim ko'riladi, toki kelajakda oilamning mutasaddisi bo'lsin. Shuning uchun aqli hushim to'liq joyida va yer u osmonni ajratish va mening aniqlash va farqlash quvvatim sobitligida katta farzandim Said Mir Umarni o'zimning o'rnimga va mutloq vakilim etib muqarrar etdim, toki Parvardigori loyazolning xohishi bilan bir kun kelib o'sib ungan vatanim ya'ni Buxoroi sharaf istiqlolga erishsa va bu yerda bir islomiy hukumat o'rnatilsa, mendan keyin qolganlar va vafodor raiyatim mana shu Said Mir Umar katta o'g'limni amirlikka saylasinlar. Ikkinchidan, shaxsiy masalalarim borasida mening shu hidoyatim va yozilgan tartib qoidasiga ko'ra amal qilsinlar. Buxoroda amirlik paytimda 1338 hijriyda 1,19300 jild qorako'l terisi va 15376 dona taqir terini 631 bog'lamda 3 nafar xizmatkorlarim orqali To'raqulboy To'xsoba, Valadi Safarboy va Qori Mizrob Miroxo'r va Qori Muhiddin bilan Londonga jo'natildi. Shu asnoda vatanimda inqilob yuz berdi va men ko'zday birodarim Afg'onistonning muqaddas yeriga muhojirat qildim. Shu bilan Londondagi xizmatkorlarimdan tijorat moli sotildi degan xabar keldi va uning qiymati ozmi ko'pmi Hindistonda yuritiladigan tanga puli rupiya kaldorda 20 lakdan ortiq bo'libdi va yuqorida aytilgan kishilar Hindistonning banklariga topshiribdi. Shundan so'ng mening amrim bilan xizmatkorlarimga, ya'ni tijorat vakillarimga xat yozildiki, teri bahosi qiymatini menga jo'natsinlar, ammo ular inkor qilishdi. Taxminan 2 yil ular bilan davolashdim. Oxiri mening haqqim sobit bo'ldi, ular tan olishdi. 20 lak rupiyadan 4 lak sardor bo'ldi deb ko'rsatishdi. Qolgan 16 lakni shunday muomala qilindi, 16 lakdan 2 lak rupiya mening tarafimdan To'raqulboy To'xsobaga hadya va xizmat haqi belgilandi va 60000 rupiyani Qori Mizrob Miroxo'rga va 40000 rupiyani Qori Muhiddinga xizmat haqi deb ato qildim va 13 lak rupiya kaldor mening haqqim qoldi. Bu mablag' jamlasidan qancha umidvorlik bilan 5 lak rupiyasini saodati vatanga ajratishga amr etdim va tijoratga qo'yilsin va olingan foydasini ustiga qo'shilsin deb buyurdim. Qolgan 8 lak rupiyani Hoji Ismoilbekka topshirdim, tijoratga ishlatib foydasini sarf xarajatim uchun Qobulga jo'natsin. Lekin badbaxtona Hoji Ismoilbek Peshavorda vafot qildi va mening pullarim va foydasi marhum Hoji Ismoilbekning bir necha sheriklari tasarrufiga o'tdi, ya'ni Hoji Abdulmajid, Hoji G'ulom Haydar va 1-2 boshqa shaxslar o'rtasidagi. Ularning ismlari hozir yodimdan ko'tarildi. Xizmatkorlarim 6 lak 60000 kaldor deb ko'rsatishgan saodati vatan xususida
Peshavordagi Imperial va Grand Lay banklarga qo'yishgan. Shundan so'ng mening omonatdorlarim, ya'ni xizmatkorlarim qo'lidagi dastmoyalardan bir qismini qorako'l terilarini sotib olishga sarflasin deb mendan ko'rsatma oldilar va terilar Londonga yuborildi. Hoji Ismoilbek Peshavorga kelgach bandalik sayyi harakatlari va dori-darmonga qaramay Parvardigori Loyazolning qazosiga labbayk deb vafot qiladi. Hoji Ismoilbek vafotidan keyin To'raqulboy Kobulda huzurimga kelib, Hoji Ismoil vafotidan meni vaqf qiladi va tijorat ishlari to'xtab foydasi qolmasligi uchun Hoji Ismoilbekka bergan vakolatingizni bu qulingizga inoyat qiling deb izhor qildi. Lekin men o'z vakolatimni marhum Hoji Ismoilbek nomidan Hoji Toshfulot nomiga o'tkazdim. Biroq biroz muddatdan keyin menga ma'lum bo'ldiki, bu shaxsning bunday ishlarga layoqati va salohiyati yo'q. Binobarin mazkur shaxsni ishdan bo'shatdim. Shundan so'ng Hoji To'raqulboy yana bir marta huzurimga kelib iltijo qildiki, amonatdorlik vakolatini uning nomiga chiqaring deb. Peshavordagi yuqorida zikr etilgan kishiga yubordim. O'sha kishi qo'lidagi bu vasiqa bilan tijorat ishini boshlab va oyiga 3000 kaldor mablag'ni menga yubordi. Bundan bir muddat o'tgach, xalqaro urush boshlandi va Hoji To'raqul va uning tijorat ishlaridan xabardor topmadim. Ko'p vaqtgacha kutdim va To'raqulboy mening amonatdorlik vakolatimni suiiste'mol qilib, mening pullarimni o'zlashtirib olganligini tushundim. Hozir mening mizojim kasalvandlikka chalingani va o'zim ning tabobatimga mashg'ul bo'lganim uchun men tomonidan hech bir chora ko'rish imkoni yo'q. Binobarin bemorligim tugashini kutyapman va shundan so'ng shaxsan o'zim chora ko'ryapman. Ilmi yaqin yuzasidan bilamanki, o'lim Parvardigorning bandalariga o'ta yaqin qolgan va qolmoqda. Binobarin katta farzandim, ya'ni Said Mir Umar men tomonidan mening shaxsiy muammolarim borasida amonatdor va muxtor vakildir va qanday usul bilan bo'lsa ham Hoji To'raqulboy yumashsalaridan hisob olsin va saodat vatanga berilgan pullarimni tijorat ishlariga qo'yib, asl sarmoyasini 2 baravar oshirsin va uning foydasidan 11ini xizmat haq qilib olsin. Makka-i Muazzama va Madina-i Munavvaradagi hozirda amakimni o'g'li Said Abdul Mubin mutavallisi bo'lgan rabotlarim bobida ularni ham Said Mir Umarga topshiraman, toki bizning islomiy marosimimizga ko'ra ish ko'rsin. Jannat makon Said Umar Abdulahadxon tomonidan Yahudi Istaxoyev sherikligida Fransiyada tijoratga qo'yilgan va taxminan 300 million funt sterlingdan ortiq mablag' bobida agar hujjatlarni qo'lga kirita olsa, mana shu Said Mir Umar yagona vorisdir. Bu borada agar biron kishi da'vo qilguday bo'lsa, botil deb topilsin va mana shu Said Mir Umar qanday xohlasa shunday foydalansin. Bu dushanba kuni 16/1322 1363 hijriyga teng sanada biz kim zoti oliylari Buxoro amiri tarafidan bitildi. Turfa olamdan yiroqlashmang, siz bilmagan biroq bilishni istagan turfa ma'lumotlar xil oldindan.